Qadirli tamaşabinlər, salam, Londondan BBC Uzbek kursatını başlayımız. BBC yəngiliklər bilən mən, Luiza Skəndəri. Avropada koronavirusning eng yirik o'chog'i bo'lgan Italiyaning Lombardiya mintaqasi kasallikning qaytishi xavotiri ostida. COVID-19 Hindistonning qashshoq bolalari ahvolini yanada yomonlashtirdi. Ular ochlikka yuz tutmoqdalar. Afg'onistonlik musiqachi va xonandalar hayotiga koronavirus qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Bizlar shu kunlar avval ketaylik, uyam-buyam to'ylar, mahfillar bo'lib kelaylik. Hol endi mana shu mahfil sapilanmasi qatlanib qoldi, bu yerga kelib to'xtab qoldi. Italiya shimolidagi Lombardi mintaqasi Yevropada COVID eng ko'p tarqagan yerlardan biri bo'lgandi. Virusni nazorat ostiga olish jarayonida qo'yilgan xatolar oqibatida kasallik farovon bo'lib kelgan hududni tezlik bilan qamrab oldi. Qanday qilib bunga yo'l qo'yildi? BBC xabarnigori bu savolga javob izlaydi. Faqatgina mart oyida Bergamoda 6000 kishi qurbon bo'ldi. Bu dunyo bo'ylab o'lim soni bo'yicha eng yuqori ko'rsatkich. Anes va uning yeri 53 yil turmush qurishdi. U so'nggi kunlarini kasalxonada o'tkazdi. U mendan uni uyga olib qaytishimni so'radi. Ammo qila olmadim. Agar uni uyga olib kelsak edi, hammamiz yuqtirgan bo'lardik. Kasallik avj olgan payti biz Italiya bo'ylab safar qildik. O'shanda kasalxonasi gavjum bo'lgan bir shifokor bilan gaplashgandim. Stefano. Hi, Mark, the BBC. Very nice to see you again. We were late in Biz virusni topishga kechikdik. Bizga Chin bilan aloqani qidirishimiz lozimligi aytilgandi. Ammo biz Chindan kelgan va ayni alomatlarga ega bo'lgan bemorlarni ko'rishga qodir bo'lmadik. Biz mintaqani yopish vaqtini yo'qotdik. Shuning uchun karantin kechikdi. Siyosatchilar tijor guruhlari bosimi ostida Italiyaning ikkinchi eng boy shahrini yopib qo'yish bo'yicha ikkilandilar. Boshqa mamlakatlarda ko'ringanidek karantinning kechikishi va yomon vaziyatda bo'lgan kasallarni muroqobatxonalarga ko'chirish qarori Italiya uchun juda qimmatga tushdi. Bu yerdagi 140 bemorning yarmi vafot etgan. Angela Olivloning onasida isitma paydo bo'lgan, biroq u tekshirilmagan. Bir haftadan keyin u vafot etdi. L'ultimi due mesi della sua vita li ha passati da sola, passato da sola. U umrining oxirgi 2 oyida yolg'iz edi. U kasallikda va vafot etganda yolg'iz edi. Men juda g'azablanganman. Bunga kim aybdor va kim xato qilganini tushunmoqchiman. Biz kimligini yashirishni istagan bir ishchi bilan gaplashdik. I had my first symptoms after. Bemorga yordam berishimdan so'ng menda alomatlar paydo bo'ldi. Muroqobatxonaning boshlig'i uyimga borishim kerakligini aytdi, ammo umumiy rais yo'q dedi. Chunki haroratim belgilangandek 37.7 daraja emas edi. 3-4 kun o'tdi. Men kasallikni yuqtirgan paytim boshqa odamlarga o'tkazgan bo'lishi mumkin. Muroqobatxona biz bilan suhbat qilishdan bosh tortdi. Ammo bayonotida aytilishicha bu da'volar yolg'on va ular sog'liqni saqlash qoidalariga rioya qilishgan. Urponing markazida va Italiyaning eng keksa aholisi bo'lgan Lombardi oson nishonga aylandi. Bu hali ham virus o'chog'iga aylanishi mumkin. This is the legacy. Lombardida virusning qayta avj olish oldini olish uchun ambulanslar har kuni tayyor holga kiritilib, bu yerda barcha imkoniyatlar jalb qilingan. Bo'ron hali o'z avjida emas, ammo har on ham ortga qaytishi mumkin. Italiya virusga qanday javob berish bo'yicha model sifatida ishlatilgandi. Endi bu ko'plab boshqalar qilgan xatolarning ko'zgusidir. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Chinda koronavirusga chalingan yana 32 shaxs aniqlandi. Ulardan 5 nafari poytaxt Pekinda. Lekin hozirda mamlakatda virusning yangi o'chog'iga aylanmoqda. Shaharlarda safar qilishga cheklovlar kiritilgan. Chin matbuotida aytilishicha, virusning qayta to'lqini borasida hamma ma'lumotlar Jahon sog'liq tashkilotiga yuborilgan.
tinchlik bo'yicha Nobel mukofoti sovrindoni Malala Yusufzay nufuzli Oxford bilim yurtini tugatganligini ma'lum qildi. Toliblar Malaloni qizlar haqlari yo'lidagi faoliyati uchun hujumga tutgandilar. O'z muvaffaqiyati haqida Malala Twitter orqali e'lon qilgan. Facebook'ning ma'lum qilishicha jamhur rais Trampning qayta saylanish kampaniyasida ishlatilgan nozi rasmlar tufayli ba'zi reklamalarni olib tashlagan. Janob Tramp kampaniya guruhiga ko'ra, bu ramzlar o'ta chapqanot Antifa guruhiga nisbatan ishlatilgandi va ularning o'zlari bu ramzlardan foydalanganlar. Afg'onistonda koronavirusga chalinganlar soni ko'rilayotgan choralarga qaramay hanuz oshib bormoqda. Oxirgi kecha kunduzda yana 300 dan ortiq kishi virusga yuqtirganligi aniqlandi. Kasallar umumiy soni mamlakat bo'ylab 29 ming kishiga yaqinlashmoqda. Shu vaqtgacha rasmiy raqamlarga muvofiq 548 inson virus tufayli olamdan o'tgan. Hindistonda esa koronavirus tufayli kelib chiqqan vaziyat sababli kelgusi 6 oy mobaynida 300 ming yosh bola nobud bo'lishi taxmin qilinmoqda. Ular yuzib kelgan ochlik karantin sharoitida yanada yomonlashgan. Dehlidan Deviya Araya guzarishi. Ochlik keng tarqalgan, lekin avqot juda oz. Ishsizlik paytida odamlar omon qolish uchun kurashmoqda. Ochlik bu yerda har doim muammo, lekin umidsizlik esa yangi bir holat. Poytaxt Dehli chekkasidagi bolalar uchun kunda bir marta ovqatlanish muvaffaqiyat hisoblanadi. Shiva atigi bir oylik. Uning ota-onasi kunda ishlab topgan pulida ovqat sotib oladi. March oyida karantin e'lon qilinganidan so'ng millionlab boshqalar kabi u ishsiz qoldi. Biz karantindan oldin roti, pirinch va sabzavot pishirar edik. Farzandlarimiz yaxshi ovqatlanardi. Endi ular pulimiz va ishimiz yo'qligidan och qolishmoqda. Fulmatining bolalari bu holatni tushuna olmaydilar. 5 yoshgacha bo'lgan bolalar ko'proq to'yib ovqatlanmaslik xavfiga duch keladilar. Hindistonda har 5 boladan bir bola suv tag'azidan azob chekmoqda. Bu holat bundan ham battarroq bo'lishi mumkin. Bu mintaqadagi to'yib ovqatlanmaslikka qarshi kurashga katta zarba bo'ldi. Shundoq ham o'ta muhtoj, oziq-ovqat topish imkoniyatlari kamayib borayotgan va eng zaruriy ehtiyojlarini ham qondira olmayotgan mardumga berilgan zarbadir. 45 yildan ko'proq vaqt davomida Hindiston hukumati qator maxsus markazlar orqali 6 yoshgacha bo'lgan bolalarni himoya qilish uchun zarur vitaminlar va oziq-ovqat moddalarini tarqatib kelgan. Ammo koronavirus sababli 1 milliondan ortiq bunday markaz yopildi. Endi ba'zi markazlar bolalarning rivojlanishi uchun muhim bo'lgan bunday moddalarni aholining uylariga yetkazib berishga harakat qilmoqdalar. Endi oddiy aholi yordam berishga bel bog'lagan. Nilish Sinka kabi kishilar o'tgan bir oy davomida 500 ta bolaga kuniga bir marta issiq ovqat tarqatmoqda. Ammo bu yetarli emas. Men bir marta yoki ikki marta ularga non ta'minlashim mumkin. Ammo bolalarga nonushta, tushlik va kechki non kerak. Ular kerakli oziq-ovqatlarni olishmayapti. Koronavirus holatlarining ko'payishiga qaramay, cheklovlar yengillashtirilmoqda. Hukumat kasallikning tarqalishini to'xtatish va eng himoyasizlar, ayniqsa bolalarni ochlik va hattoki o'limdan qutqarish uchun katta muammoga duch kelgan. Butun jahonni qamrab olgan koronavirus insonlar hayotining har bir sohasiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Afg'onistonlik xonandalar har yil bahor kelishi bilan yangi barnomalarini taqdim etib, faoliyat mavsumini qarshilardilar. Bu yil esa korona tarqalgani sababli ular boshqa ko'plar singari uydan chiqa olmay qolganlar. Ularning ro'zg'orlari shu orqali bo'lardi va ular endilikda iqtisodiy muammolar o'ngida qolganlar. Avtollarga qulaq solib, har sözün
Din mama da Payza Vatman bir unarmandı mahalle. Mahalle Özbek'e. Ravoskhan Özbek'e ben Pelan Şarmazal Şerif Kezindel Kılaman. Asıl cahim Valiyat Cavuzcan Rusvali Payza Vatman bulaman. Bu bilimini tölüşümüz bizle. Şimdi bir gap buldu ki bir virüsü kurnadı bir maraz topuldu. Şu üçün tamam ishlayotib qoldi. Daftarlar karantin bo'ldi, daftarlarni qoplab qo'ydik. Uyga turib qaytdik. Bir yaramas maraz bu virusi korona buni jiddiy tutmasak. Ingavro duchor bo'lsangiz bundan pomliz bilan darbadar bosta qami hechiz bilan darbadar. Buni har yaki vatandoshlarimiz buni jiddiy tutish kerak, jiddiy tutsin, doktorlarning gapiga quloq olsin. Bir yaramas virusdi bu. Shu uchun bizlar shu pullar avval ketaylik uyam buyam to'ylar mapillar borib kelaylik. Hol endi mana shu mapil sapil hammasi qatlanib qoldi. Bu yerga kelib to'xtab biz. Xudo mehribon deb. Bizlar davlat tarafdan yo itloq parhang tarafdan bir ko'mak yo zot bir odam so'rayotgan yo'q. Bizlar bu yerga yotib biz. Qaysi so'rayotgan odam yo'q yo bo'lmasa biron tüccar ya buran boy degen derin şöyle hem söylerse bizden söyler bile olalım. Maksat yoktu biz kula meyribandı. Tüygen varmayız. Virüs kurmadan korku. Meşbirle tavakel bak kula. Kula bu virüs kurmadan tez rakım kılsın. Avalki de biraz zot bölüp getirdi. Beygallah'ın adı bilen ben Muhammed Cipen Muradi. Ulutvan Mirjan Aranji qaryasında 1341 yılında doğulan Vilayat Jovjan Amir bu. Bizler mana shu hunarmand mahalliler qishlog'imiz avara bo'lib talib keldi, boshqa keldi, Mazar Sharifa ko'chib keldik. Munga ko'chib keldigan badbaxtana birdan bu. Korona kasalligi birdan topildi, uydan ham chiqib bilamiz yo'q. Karantin hovli kiray hamma masraf merdikarlık bildirdi bilmez bilir hunarmanda da merdikarlık edilirken merdikarlık hem yok. Bana bayi buluyorum, devlet buluyorum, namı koymak etse. Bildiğin şikayetim bana şul bilir, iyi işim yok var ama şuraya kadar yetişiyorum. Şaman'dan üzgen gülünce, bir kat kayıtmasın dilinge. Şaman'dan üzgen gülünce, qaytmasin dilinga shu yomir mahkam davo tuvaydadi biz kashdi kiysan qo'linga biz kashdi kiysan qo'linga shu yomir yaxshi davo tuvaydadi biz kashdi kiysan qo'linga biz kashdi kiysan qo'linga COVID-19'ning insonlar hayotiga ta'siri jihatlarini BBC O'zbek ko'rsatuvlari orqali kuzatib boring. Kundalik ko'rsatuvlarimizni YouTube orqali to'liq shaklda va Facebook orqali alohida mavzularni istagan vaqtingizda tomosha qilishingiz mumkin. Endi BBC'da sport xabarlari. Ingliston futbol oliy ligida bugun Manchester United Tottenhamga qarshi maydonga tushadi. Pandemiya tufayli o'yinlar to'xtatilishidan avvalgi 11 o'yinda Manchester United mag'lub bo'lmagandi va hozirda o'z muvaffaqiyatlarini davom ettirishga umid qilmoqda. Tottenham esa avvalgi 6 o'yindan birontasida g'alaba qila olmagandi. Janubiy Amerika davlatlarida ham 3 oylik tanaffusdan so'ng futbol musobaqalari qayta boshlanmoqda. Brazilda Rio birinchiligi uchun o'yinlar boshlandi. Ammo mamlakatda virus tarqashi sur'atlari hanuz yuqori bo'lganligi sababli bunga qarshi tanqidlar ham yangramoqda. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Men sizlar bilan xayrlashaman. Juma oqshomingiz xayrli o'tsin.